Aldardagi eng qiyin bo'lgan сделкам haqida gapirib beraman. Isroillik 3 ta katta investor bitta kvartirani sotib olishgan edi. Kvartira narxi где-то $4 million edi. Har biriga bank uchun alohida invoice hujjatlarni qilib berish kerak edi. Pul o'tkazishlari juda ham qiyin va juda ham sekin bo'lgan edi. Boshidan oxirigacha сделкаlarni yakunlashimiz kerak. Aks holda сделкamiz avtomatik tarzda bekor bo'ladi. Men 3-4 marta senior managementga borib, mijozlarni pul qo'yib ketmasin, iltimos qo'shimcha vaqt beringlar deb qo'shimcha vaqt olganman va nihoyat ulgurib hamma to'lovlarni to'lashdi, hujjatlarni imzolashdi, сделкani tamomladik. Bir necha oylardan keyin ularning keyingi to'lovi kelgan paytda eng katta problema boshlandi. Keyingi to'lovlarga agar klient silka orqali to'lamoqchi bo'lsa 2,5% qo'shimcha rasxodi bor. O'sha rasxodi haqida men og'zaki aytganman. Klientlar yo'q, sen bizga aytmagansan deb meni bu situatsiyada ayblab, ustimdan juda katta jalba yozishdi. Lekin bu juda katta dars bo'ldi men uchun. Bundan keyin yanada hamma narsani yozma tarzda yoki email orqali siz ishingizda ham shunaqa qiyin klientlar bo'lgan kommentariyada yozib keting.